ko'zlari, keskir so'zlari, tog'larda qoladi bosgan izlari, singlisin sha'nini asragan misol, mard yigit qo'riqlar yurtning baxtini, sharafli kasbidan ravon yo'llari, hech kimga bermayin tog' cho'llarni, dovulda do'lda ham kezib tunlari, mard yigit qo'riqlar yurtning baxtini. Sizda orom qayda, sizda tin qayda, siz to'yib uxlagan bitta tun qayda, el yurt oromini asragan zotlar, el mehri asrasin sizni har joyda, sizni uchrataman tog'da dalada, xizmatda hamisha qorda jalada, sizga sabot bersin, sizga kuch bersin, buyuk zotlar ruhi shunday pallada, har kun oftob bilan sog' ko'rishib yuz, uydan omon chiqib omon qaytdingiz, rizqi ulug' bo'lsin, ko'ksi ulug' bo'lsin xonadoningiz, ummoniga dengiz, yo'llar ravon bo'lsin, yo'llar oq bo'lsin, bahor maysalari ko'kchiroq bo'lsin, burchga sadoqatli ey fidoyilar, pokligingiz sizga ko'zmunchoq bo'lsin. Eng oliy burch bilar vatan burchini, o'zida topadi muqaddas burchni, menga daxldor deb har bir qarichni, mard yigit qo'riqlar vatan baxtini, Temur va Shiroqdan o'tib kelgan shaxt, vatanni sevmoqlik tug'ma muhabbat, sog'lom fikr bilan farq etib har dam, mard yigit qo'riqlar yurtning shaxtini. Men tankchiman. Bugun men tankni mohirona boshqarish bilan birga olisdagi dushmanni yakson qilish sir asrorlarini bilim va tajribam bilan askarlarga o'rgatib kelmoqdaman. Qachonki dushman yurtimga ko'z olaytiradigan bo'lsa, uning qarshisida men paydo bo'laman. Shu aziz vatanni himoya qilish, uning tinchligini asrab-avaylash, sarhadlari daxlsizligini mustahkamlashda bor kuch-g'ayratimni safarbar etaman. Yurtimizda qat'iyatli, jasur, qo'rqmas va oriyatli yigitlarimiz bor ekan, biz hech qachon hech kimdan aslo qo'rqmaymiz. Sizlar borsizlar, tinchligimiz bardavom va qadrimiz balanddir. Xalqimizning yuksak ishonchi, hurmati va ehtiromi sizlarga hamisha yor bo'lsin. Bayram muborak, aziz vatan himoyachilari.